O'zbekiston prezidentining xalq qabulxonasi vakili pora uchun ushlandi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qashqadaryo viloyatidagi xalq qabulxonasi vakilini ushlashdi, deb xabar bermoqda O'zbekiston 24 telekanali. Telekanal yoritgan ma'lumotlarga ko'ra, Qashqadaryo viloyatining Suvoqova davlat unitar korxonasi mutaxassisi KNA Qarshi tumanidagi xususiy korxona rahbaridan qurilish uchun obyekt ajratish masalasini hal qilishni va'da qilib, xizmat uchun 14 ming AQSh dollari so'ragan. Tezkor tadbir chog'ida KNA Davlat xavfsizlik xizmati va prokuratura xodimlari tomonidan choyxonada 9 ming dollarni olayotgan paytda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. D yonimga ismli bolani olib keldi. Biz qurilish bilan shug'ullanamiz deyishdi. Agar tanishlar bo'lsa, qurilish ishlarida qarashib yuboring, kattaroq qurilish olishda yordam qiling deyishdi. Men tanishlarim bilan gaplashdim va katta hajmdagi ish 10 ming dollar ekanligini aytdim. Ular mening xizmat haqqim qancha ekanligini so'rashdi. Men 4 ming dollar dedim. Hammasi bo'lib 14 ming bo'ladi dedim. Degan qo'lga olingan KNA. Ayni paytda mazkur shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168, 211 moddalarini qo'llab jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Eng achinarlisi, KNA Suvoqova korxonasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qashqadaryo viloyatidagi xalq qabulxonasiga vakil etib tayinlangan edi.